Viloyat davlat soliq boshqarmasi boshlig'i viloyat 4-sektor rahbari tomonidan G'uzor tumanida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Tuman yoshlarining tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun kredit ajratish va bandlikni ta'minlash hamda boshqa ijtimoiy masalalar bilan bog'liq talaygina muammolar bor. Uchrashuvda yoshlarning dastlabki murojaatlari shu haqda bo'ldi. Uchrashuvda turli masalalar yuzasidan jami 15 nafar yoshlardan murojaatlar kelib tushdi. Har bir murojaat mutasaddi idora vakillari bilan atroflicha muhokama etilib, yechimi yuzasidan aniq muddat va ijrochilar belgilandi. G'uzor tumani Chumichli qishlog'ida yashovchi Muhtaram Bashirova issiqxonachilik bo'yicha 13 yillik tajribaga ega, ammo bugungi kunda o'zi va oila a'zolari ishsiz, o'z tomorqasida issiqxona qurish niyatida. G'uzor tumanimizda yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ishsizligim tufayli o'zimni va oiladagilarimni ish bilan biriktirish maqsadida men o'zimiz xonadonimizda issiqxona qurish maqsadida kelganimni va shu masala bo'yicha kredit ajratib berishlarini so'rab murojaat qildim va ular menga shu murojaatim bo'yicha yordam berishlarini aytishdi. Men bu issiqxonani qurish maqsadim bitta o'zimni emas, oilaviy a'zolarimni ham ish bilan ta'minlash maqsadida bu ishni qilmoqchiman. Shunday uchrashuvlardan biri Qarshi tumanida ham o'tkazildi. Chaman mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Mavluda Bolteyeva va Muqaddas To'raqulovalar vaqtincha ishsiz. O'z mutaxassisligi bo'yicha ishlashni xohlaydi. Sayyor qabulda ular bandligini ta'minlashda amaliy yordam so'radi. Mazkur tuman aholisi bandligiga ko'maklashish markazi vakillari ishtirokida ko'rib chiqilib, qisqa vaqt ichida hal etiladigan bo'ldi. Shuningdek, Qarshi tumanida Qovchun qishlog'ida yashovchi Elbek Sharapov, Uzunnavo mahallasida yashovchi Zulqivor Usmonov, Kat mahallasida istiqomat qiluvchi Behruz Karimov, Bog'obod mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Amalbek Botirovlar o'z xonadonida parrandachilik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun imtiyozli bank krediti olishga amaliy yordam so'rashdi. Ko'tarilgan masala tegishli tijorat banklari vakillari bilan muhokama etilib 15 kun ichida hal etiladigan bo'ldi. Brollar juja boqardim oldin. 2700 boqqanman, sharoitim bor hozir kunda. Parrandachilik faoliyatini davomlab ettirish uchun kredit so'radim. Kreditimiz hal bo'ladi deyishdi. Bundan xursandman. O'tkazilgan bu kabi tadbirlar aholining davlat idoralariga bo'lgan ishonchini oshirishda, muammolarini joyida hal qilishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi.